Fizika, murakkab, matematika, murakkab, tarix, murakkab, O'zbekiston jahon tarixi tim bo'ladi ikkita. Adabiyot murakkab. Ona tili murakkab, ingliz tili, rus tili bor. Qanday hamma narsani o'rganish mumkin? Bola bolaligini qila olmaydi. Bola 5-ga o'qib, qizilga bitirib, chestni, hamma narsani zo'r o'qish uchun kuniga 6 soatdan dars qilish kerak. Olimpiyadagi chempionlar shuncha shug'ullanadi. U juda ham psixologiyasiga katta ta'sir ko'rsatadi. U inson hayotda normal yasha olmaydi. Ahamiyat berasizmi? Statistika bo'yicha a'lochilarga qaraganda 2 yillarni muvaffaqiyatliroq bo'ladi hayotda. Shunaqa statistika bor. Misol uchun biz sinfda shunaqa, hamma 2 yillarning hayoti zo'r. A'lochilar bankda o'tirishibdi kassada ko'pida. Sababi yoshlikda mana bunaqa networking, ko'chadagi odamlar bilan gaplashish, shunaqa narsadan qolib ketadi ular. Dars qilib, dars qilib